So'nggi vaqtlarda kam ta'minlangan, jismoniy imkoniyati cheklangan, turli sabablarga ko'ra nogiron bo'lib qolgan yoki tug'ma nogironligi bo'lgan shaxslarga davlat tomonidan e'tibor sezilarli darajada ortib bormoqda. Ularga g'amxo'rlik ko'rsatish borasida qonunlar, farmonlar va boshqa normativ huquqiy hujjatlar qabul qilinmoqda. Bunday insonlarga maksimal darajada har tomonlama yordam berish zarur. Ijtimoiy ta'minot masalasi harakatlar strategiyasiga kiritilgani so'zimizning yaqqol misoli bo'ladi. Mazkur siyosat joylarda amalga oshirilishida hokimiyat va mahalla fuqarolar yig'rining o'rni juda muhim. Biroq bu siyosat mahalliy hududlarda to'liq amalga oshirilmoqdami? Yordamga muhtoj insonlarga vaqtida ular tomonidan ko'maklar berib kelinmoqdami? Yaqinda Kun.uz tahririyatiga Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan murojaat kelib tushdi. Murojaatni o'rganish maqsadida tumandagi Bahoriston mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Yo'ldoshev Nazarali akaning xonadoniga bordik. Xonadon vakillari juda nochor ahvolda kun kechiradi. Hovlida 2 xonali uy bor. 3 aka-uka oilasi bilan tor va ta'mirtalab uyda yashaydi. Undan tashqari xonadonda 2 nogironligi bo'lgan odam bor. Yo'ldosh akaning turmush o'rtog'i oilaviy sharoitini va bo'lib o'tgan voqealarni to'liq tushuntirib berdi. Shu uy murojaatda bizga shu ana qilib uyimda eshik derazama uy qurib bering deganim yo'q ularga. Boshqa narsa faqat shu uyimni remont qilib eshik derazasini almashtirib patolok qo'yib beringlar dedim. Shu o'tgan yildan beri kelishadi, rasmga tushirishadi, ketadi. Mana bu uylar bir ikki marta kelib rasmga tushirdi, natijasi yo'q. Hech narsa qilay deyishmasa. Bu keyin bir qay viloyatdan ham kelishdi. Nima dedi? Mana yordam beramiz dedi. Mana termizda odamlar. Viloyat dedi, men shu yerdan kelishdi. Mayli yordam qilamiz sizlarga dediki, bittasi kelib, faqat kelib rasmga tushiradi-da, yo'q, chora ko'rishmaydi. Aytmaydiki, bu nima qilardik? Yer so'ravdik, uyimdan yerni bergan endi. Yerni qurishga sharoitimiz yetmaydi. Xo'jayinim nogironda ekan, hamma joyda, hamma tomonlama operatsiya, bu operatsiyalar bu 3-4 ta operatsiyasi bo'lgan, og'ir ishga yaramaydi. Mashaq yo'q. Shunga men uyda aytdimki, uyga dedi, boshida to'lov qilishingiz kerak, deyapti. Men to'lov qilishga sharoitim yetmaydi. 10 million to'lov qilish qilsam, men uyimni ham remont qilib olardim, sharoitim bo'lganda. Men oddiy bir remontimni qilolmayman. 3 ta farzandim bor. 2 o'g'il ikki qiz bir o'g'lim bor. O'zim ikkinchi guruh nogironiman. Men yaqinda xastaga suyanib qoldim. Ikkinchi oyog'i ham mol bosib, sog' oyog'ini mol yorvorda borib gips qildirib keldim. Shuna qilib yurib yordam qilamiz deb to'g'ri. Endi yaqinda mol yozilgan edi. Molni o'rniga bizga mana prezident sovg'asi bo'ldi. Molni o'rniga deb shu prezident sovg'asini tiqib olishdi bizga. Ha, anu ber. Molni o'rniga. Bo'lmasa bilmadim endi. Gapirsak, unaqa deb, bunaqa deb savol beradi. Nechta odam yashaysizlar u kishi? 4 xo'jalik, 3 xo'jalik. 3 xo'jalik. Nechta odam shunda? Masalan, men 5 kishi, bu kishi xotini bilan. 12. Qaynog'am endi ovsinim yo'q, bitta qizchasi bor. Biz birga yashaymiz. U qaynog'am ham endi ham oyog'i og'rib, ana bu yuradi, ham bir ana emas. Shu bir sim ikki sim bolamga choy bo'lsin deb chiqib ketadi, bir mardikorlikka chiqadi, boshqa qilib qilib kelyapti. Lekin bunda yo'q-da. Nechta xona bitta u? Menda 2 ta. Ularda 2 ta. Menda 2. Bu kishida bitta. Bitta uyim. Bitta xona. Toshkentga hali virtual prezident qabulxonasiga chiqdim. Ular otasi beramdi. Ular xat jo'natdi berga. Kim men? Menga bular xat jo'natyapti-ki, nima haqqi bor? Masalan, mana molga dokument qildida, men shularni ham aytdim-da yozib. Senga deyapti, sizga deydi, bolalarni pulini yordam qilyaptik-ku. A bolalarni pulini deydi, otamiz, prezidentimiz beryapti, Shavkat Mirziyoyev. Ular yonidan berayotgan bo'lmasa masalan. Keyin menga molni dokumenti qildi-da, prezident tomonidan ana ular berildi-ku. O'sha paytda duxovkani urvordi-da, necha murojaat qildim-u borib, beringlar molni. Bo'ldi deydi, ana duxovka ber. Duxovkani prezidentimiz berdi. Prezident sovg'asi tarqatildi hamma joyga. O'shani mol do'rniga shuni tiqib yuborishdi. Sizlarga duxovka berdik-ku, yer berdik-ku. Bir orada yilda bir marta bir olib kelar, bir kilo makaron, bir kilo shakar, bir kilo yog' olib keladi. Eski tiskinasini endi noshukurlik qilmayman, qarashib turadi-yu.
Ana ushlar o'rtaga tiqadi, sizlarga qarashyapmiz. Shu bir marta 400 qancha pul berishdi? O prezident, prezident berdi. Shavkat Mirziyoyev bo'lgan paytda, shu boboy bo'lgan paytda berdi. Pul tarqatganda o'shanda olib kelib birga gapirsak, siz qarashyapsiz. Yangi eshitma yo'q. Yangi bo'lganda prezident. Mana mahalla menga aytdi, aqing yo'q, yo'q, bolang yo'q-ku. Aqim bor, aqim yo'q-da. Aqim bor yo'q, aytdik. Aqim yo'q, yo'q aqim bor. Jim jim. Ya mana bayram bo'lsa Navruzlarga bir hayitlik unda qilib yo'qda. Bunday bayram deb ta'riflamaydi kelishib. Mana boshqa joylarda ko'ryapsizmi? Televizorda shuncha prezident bobomiz aytayapti, Navro'nga qancha bo'lsa qarashinglar, qilinglar deydi. Masalan, mana bir prezident archasi bilan bolalarim bir borib berib o'ynamasa, aytishmaydi. Biz hech narsadan bexabar qolib ketamiz. Mana bayram bo'ladi, kelib bir tabriklashmasa, bir narsa qilishmasa. Endi yerdi berdi, quruq yerdi. Dokumentni qilib beringlar desam, hokim qarori chiqqan yo'q. Hoq hamma bo'lgan. Menga hokim qarori chiqqan yo'q. Endi bizga bepul bergan uchunmi bilmayman, endi xudo bilan. Dokument men uyqura olmayman, siz quraveringizda, men qayerdan quraman, bir yordam qilinglar, men quray dedim. Yaqinda tanovlar, domlar buzildi, shuni ham borib aytdim, men hokim yo'q edimda. Yangi bo'lgan hokim, bu hokimga murojaat qilganim yo'q. Shundan so'ng Uzun tuman hokimiyatiga izoh olish uchun bordik. Hokimlikda ijtimoiy masalalar bilan shug'ullanuvchi mutaxassis Baxtiyor Narziqulovga uchrashdik. Murojaatchi yashaydigan mahalla fuqarolar yig'ini raisi kelishi bilan birgalikda tushuntirish berishini aytdi. Bahoriston mahalla fuqarolar yig'ini raisi Sobir Rajabov kelib, bo'lgan voqealarga o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Yer masalasi bo'yicha bo'lsak, endi u mol bo'yicha o'tgan edi. Sentyabrda oxirlari edi. Shu kasaba uyushmasi tomonidan ro'yxat beringlar, deyishdi-da endi. O'sha payt ro'yxat berildik, haqiqatan berganmiz ro'yxatlarini. Lekin o'sha to'g'risi hech kimga mol berilmadi. Endi kimlar, ya'ni men to'g'risi bilmayman, chunki ro'yxat berganman. Keyin shuni o'rniga duxovka berilgan, haqiqatan. O'zlari ham olgan duxovkani, pilisos berilgan haqiqatan. Yo'q, pilisos bilan duxovka kelgan. Duxovka berilganda. Keyin yer masalasi bo'yicha bepul yer berilgan. U haqiqatan hokimiyat qarori bo'yicha chiqib yeri bor, olingan. O'lcha berilgan. Yo'na to'g'rimi gap? O'lcha berilgan. Faqat bu yerda nimasi qolgan? Orderimi nimasini beradi, u hokimiyatdan chiqarib beriladi deb aytilgan, u beriladi, berilmaydi emas. Yo'q, shuni uyni qurgandan keyin endi bu mahallaga meni xizmatim yo'q. Yo'q, endi to'g'ri. Yo'q, sen to'g'ri tushunganda men senga tushuntirib beryapman-da, sen meni to'g'ri tushungan. Endi mana senga nimaki yordam bo'lsa, to'g'risini aytganda, nimaki yordam bo'lsa, yo'q, bu seni meni emas, hamma narsa mahallada bo'ladigan ish. Birinchi kelib kartak menga tegadi. To'g'ri tushuninglar-da, meni fuqarom sensan. Значит, sen meni to'g'ri tushungan ekansan, shunaqa bo'lgan ekan. Masalan-da, yana sement ham bergan. Sement ham berdim yaqinda. Shu to'r sutiga yer uchun sement ham berganman. 500 kilo. Agar noto'g'ri bo'lsa, o'zingizdan so'raysizlar. Yana nima? Mendan ishlamayman. Yana ijtimoiy masalalar bo'yicha, masalan, bu xonadonga pastayna nazoratda. Pastayna nazoratda. Agar yo'q desa, o'zi aytsinlar. Produktda bo'lsa, produkt olib kelib beraman. Tadbirkorlardan bo'lsa, mana har xil bayramlar bo'ladi, boshqa narsalar bo'ladi. Xonadonlarda haqiqatan ham kam ta'minlangan oila muhtoj, haqiqatan ham shu narsalarga qo'limizdan kelganicha yordam beramiz aka. Birinchi o'rinda mana shu xonadonga iminni o'zim qarashib turaman. Yordam berishyapti. Men ham alay qiladim. Yordam qiladim deb anonsi yo'q-ku. Mahalladan anonim yo'q. Endi hokimiyatdan rasmga 3-4 marta tushirib ketdi. To'g'ri. Bu yoq tushirgan yo'q. Bu yoqda men qo'shib rasmga tushirib ketgan sababini hozir oxirgi marta mana muammolar bo'yicha yurish bo'ldi, nimadan vazirlikdan ham kelishuvdi, respublikadan keladi, yaqinda hisobot palatasidan. Haqiqatan ham uyini ta'mirlab berishga ro'yxatga nima qilib berganman. Muammosiga kirgizganman. Haqiqatan ham shu xudo xolasa u bo'lish kerak ekan. Ma'lumot uchun 2013 yil 15 fevralda kam ta'minlangan oilalarga ijtimoiy nafaqalar va moddiy yordam tayinlash va to'lash tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqida Vazirlar Mahkamasining 44-sonli qarori tasdiqlangandi.
Qarorga ko'ra mahalliy budjet mablag'lari hisobidan moliyalashtirish tartibi o'rnatilgan. Bundan tashqari, aynan shu sohaga oid bir nechta qaror va farmonlar ham qabul qilingan. O'zbekistonda inson manfaati barchasidan ustun ekani tinmay ta'kidlanmoqda. Lekin bular qog'ozlarda qolib ketmasligi kerak. Hammasi birin-ketin hayotga tatbiq qilinmoqi lozim. Ichkaridan ham, tashqaridan ham juda ko'pchilik bizni kuzatib turibdi. Avvalo o'z kelajagimiz, qolaversa xalqaro maydondagi imij uchun ham inson manfaatlarini barchasidan ustun qo'yishimiz zarur. Uzun tumani hokimiyatidan esa fuqaro nomiga yer bo'yicha qarorni chiqarib berishlarini kutib qolamiz. Shu bilan birga ijtimoiy ta'minot masalasida ham barcha sa'y-harakatlar chin yurakdan amalga oshirilishini, 3 oila yashaydigan xonadonni ta'mirlashga moddiy yordam berishlarini ham so'raymiz. Shunchaki ularning o'rniga o'zimizni qo'yib, dardu tashvishlarni his qilsak, albatta chin ko'ngildan yordam berish hissi paydo bo'ladi. Axir prezident ta'kidlaganidek, xalq bizdan rozi bo'lsa, yaratgan ham rozi bo'ladi. Davlat siyosatini o'z vaqtida va vijdonan amalga oshiraylik.